Naim o'ldirilgan ukasiga aza tutmoqda. Uning ukasi Fayzan Hindiston poytaxti Dehlida o'tgan haftada avj olgan qonli to'qnashuvlarda o'ldirilgan o'nlab musulmonlardan biri. Naimning iddao qilishicha politsiya ukasini do'pposlagan va Hindiston madhiyasini aytishga majburlagan. Hujum videosi ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Sen ozodlik istaganmiding, mana senga deydi politsiya. Jabrlanuvchilardan biri hammamiz hindistonlikmiz, bizni urmang deya yolvoradi. Ukam oddiy inson edi. Katta adolatsizlik bo'ldi. Doktor unga yaxshi qaramadi. Politsiya do'pposladi. Uni ayovsiz kaltaklashdi. Politsiya uni olib ketgach, 2 soatcha tinmasdan do'pposlagan. Keyin ko'chaga tashlab ketishgan. Oradan ancha vaqt o'tgandan so'ng politsiya mashinasi kelib uni shifoxonaga olib ketgan. Politsiya xodimlari keyinchalik uni politsiya idorasiga olib ketishadi. Ular ukamni yarim tunda qo'yib yubordilar. U og'ir jarohatlangandi. Biz uni uyga olib keldik. Biroq tongga borib ukamning ahvoli juda yomonlashdi. Keyin shifoxonaga olib bordik. Tushdan keyin o'sha yerda joni uzildi. Dehli politsiyasi BBC ning izoh berish borasidagi so'roviga javob bermadi. Videoda yana bir musulmon jabrdiyda Rafiq ham tasvirga tushgan. Politsiya senlarning ozodlik orzularingni amalga oshiramiz dedi. Tartibsizlik boshlanganda men onamni ko'rish uchun ketayotgandim. Politsiya kutilmaganda hammamizga hujum qila boshladi. Barchaga qo'shilib men ham qochdim. Yerga yiqilgan vaqtimda politsiya kelib ushladi. Meni urmaslikni va qo'yib yuborishlarini yolvorib so'radim. Biroq ular hammamizni do'pposlashda davom etishdi. Oq ko'ylakdagi menman. Mendan madhiyani aytishni talab qildilar. Ko'chaga chiqishga ham qo'rqib qolganimdan shifoxonaga ham borolmadim. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Vaziyat tinchigandan keyin shifokorga borishim mumkin. Hozir Hindistonda vaziyat juda og'ir. Nima deyishimni ham bilmayman.